Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 4-chi darsni so'zlaymiz. Ya'ni nemishqa ba'zida o'zingizni kichik boladek his qilasiz. Oldingi darsda biz ota-ona holatini, ya'ni parent ego state'ni tunishtirib o'tgan edik. Bugun biz yana bir nihoyatda muhim holatni o'rganamiz. Bu bo'lsa-mu child ego state, ya'ni bola holati. Bu yerdagi bola degan so'z sizning hozirgi yashingizni emas, balki bolaligingizni his qilgan hissiyotlarning bugunmi ichingizda yashayotgan qismini ko'rsatadi. Bir misol bilan boshlaylik. 35 yoshlik bir ishxonada doklad beryotdi. U gap qilayotganda boshlig'i mundaq dedi. Bu yerda ozroq xatolik bor ekan dedi. Boshliqi ovozi ko'tarmadi. Tanqidmi qilmadi, faqat xatolikni ko'rsatdi. Ammo bu odamning yuragi tiz so'qishga boshladi. Qo'llari terladi, ichida bir qo'rqinch paydo bo'ldi. Nimishqa? Chunki shu vaqtda javob bergan odam 35 yoshlik cho'ng odam emas. Uning ichidagi 7 yoshlik bola edi. Erik Bern mundaq deydi. Balliq holat degan balliqimizda his qilgan xushalliq, qo'rqinch, numus, g'azab, qiziqish, o'ynash degandek hissiyotlarning izi mengimizda saqlangan bo'ladi. Biz buni balliq holat deymiz deydi. Cho'ng bo'lgandami ba'zi voqealar shu ko'ni hissiyotlarni qayta uyg'otadi. Balliq holatning ikki muhim tarafi bor. Yani biz bunu ikiye ayırıyoruz. Birincisi free child, yani erkin bala. İkincisi adapted child, yani maslaşkan bala. Ondaqda bu yerdeki free child, erkin bala qandaq oludu? Bu sizning kulishiniz, ijodkorligingiz, qiziqishingiz, o'ynashni yaxshi ko'rishingiz, yangi narsalarni sinab beqishingiz degandek tabiiy taraflarimiz. Ya'ni bir kichik bolaning yomg'ir qarab xushal yurganini ko'rganmi? Mana bu erkin bola. Undaqda moslashgan bola qandaq bo'ladi? Bu cho'nglarning talbiga moslashishni o'rgangan boladir. Masalan, cho'nglarning sukut qil, yig'lama, xato qilma bu deganlari vaqtning o'tishi bilan balada agar men bunday qilmasam, ular meni yaxshi ko'rmaydi deb o'rganishi paydo bo'lgan. Cho'ng bo'lgandami boshqalarning rozi bo'lish uchun o'zining orzusidan voz kechishi mumkin. Undaqda biz yana bir misol ko'rib o'taylik. Bir kichik bola mehmonlarning oldida xato javob berib qo'ydi. Cho'nglar kulishib ketdi. U bola shu kundan boshlab ko'pchilikning oldida gap qilsam xatolashishim mumkin ekan deb ishinib qoldi. 20 yildan keyin u yig'inda so'zlashdan qo'rqidi. Uning bugungi qo'rqinchi balkim bugun paydo bo'lmagan. Balki balliqdagi bir hissiyot qayta qo'zg'algan bo'lishi mumkin. Undaqda bola holat yomonmi? Yo'q. Bola holat yomon emas. Biz bola holatni yomon demaymiz. Bizning muhabbatni his qilishimiz, kulishimiz, san'atni suyishimiz, ijodkorligimiz va umidimiz bularning hammasi bola holati bilan munosabatlik. Masala bola holatida emas. Uning qachon va qandoq boshqurishida. Undaqda biz bu yerda mundaq bir muhim savollarni ko'rib o'tishimiz to'g'ri keladi. Ya'ni siz eng oxirgi qatim
qachon chin ko'nglingizdan kuldingiz? Siz oxirgi qatim qachon xatolikdan qo'rqmay bir ishni sinab baqdingiz? Siz oxirgi qatim qachon boshqalarning qarshini unutib, o'zingiz yoqtiradigan ishni qildingiz? Agar buningga javob berish tez bo'lsa, balkim ichingizdagi erkin bola uzun vaqtdan buyon so'zlayolmayotgan bo'lishi mumkin. Undaqda bugun tuanigidek mashqni o'rlashtirdim. Ya'ni bir qog'ozga ikki savol yozing. Birinchi savol: bolaliqimda men nimani yaxshi ko'ratdim? Masalan, rasm chizishnimi, to'p o'ynashnimi, kitob o'qishmi va yoki naqsha etishmi degandek. İkinci sualga nemişki onu to'xtatib qo'ydim? O'zingizga yana rostchil bo'ling. Balkim boshqalar kulgach to'xtatib qo'ydingizmi, vaqt yo'q to'xtatib qo'ydingizmi va yoki men uningga loyiq emas degan e'tiqodlarni shu e'tiqodga ishongan bo'lgach to'xtatib qo'ydingizmi degandek. Shuning bilan bugungi darsimizning mazmuni mushagichi bo'lsin. Bugungi darsda biz eng muhim mundaq bir jumlani o'rganamiz. Ya'ni ichingizdagi bola yo'qolib ketmagan. U faqat uzun vaqtdan buyon so'zlash fursati topolmagan bo'lishi mumkin. Uni tunish, uningga quloq solish ruhiy sog'lomlikning muhim bir qismi. Xo'sh, qarindoshlarim, bugungi dars mushagichi bo'lsin. Keyingi darsda biz adult ego state'ni o'rganamiz. Ya'ni bu yetilgan holat. Bu uch holatning ichidagi eng muhim va tampon holat bo'lib, bizga hissiyot yoki koni e'tiqodlarga emas, balki faktga asosan qaror chiqishni o'rgatadi. Qaror chiqarishni o'rgatadi. Shu vaqtda siz uch holatning qanday bir-biriga ta'sir qildiganligini texmo aniq tushunishga boshlaysiz. Keyingi darsgacha ichingizdagi bolani eslang. Balkim u sizga unutilgan bir xushallikni eslatishi mumkin. Xo'sh, hamsa, kelar qatimliq dars ko'rishaylik.